Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar va YouTube'imiz ishqibozlar, biznes boshlayman degan aka-ukalarimiz Xudo xolasa yana bir gazoblok uskunamiz Buxoro viloyat Romiton tumani yoki o'rnatdik nasib bo'lsa. Bu liniyamiz pol avtomat liniya 15 ta dona qolip bilan olib kelganmiz Xudo xolasa bu yerga. 15 ta dona qolipimiz bilan narxini birinchi o'rinda qiziqadi hamma. Narxi 15 ta dona qolip bilan shu holatga kelguniga qadar Hop. $7200 olib kelib ustanovka qildik xudo xolasa. Mishalkalarimizdan 220-380 ga bemalol ish ko'radiganlardan bo'ladi. Komplektlarimizda bochkalarimiz bor, 2 tonnalik suyunqichlarimiz, so'q shablon bochkalarimiz, mishalkalarimiz va mana bunaqangi liniyalarni o'zimiz qildik. Ya'niki betonini olib beradi o'zi, uголnilar beradi ustiga, betonni quyib uголnilar beradi. Xuddi shu liniyaga o'xshatib liniya qilamiz xudo xolasa. Qoliplarimiz aytib o'tamiz, yamal media qoliplardan bo'ladi komplektlarimizda. Xo'p, shunday qolipimiz teriladi, quyiladi bo'ldi. Endi qolipimiz liniya deyilganda asosan mana bunaqangi roliklarda yuradigan qoliplarni liniya deyiladi. Qoliplar ideal darajada kelishganmiz olamiz bu yerga mana. Bu liniyadan bu liniyaga qanaqa olib o'tadi deganlarga savollarga xudo xolasa mana javoblarimiz. Bu telechka arava ya'niki. Hop, shu aravachaga qolipimizni o'tkazamiz. Bu yerdan pustoy qolipimiz keladi. Nargi liniyamizga, ya'ni quyish liniyamizga. Quyish liniyasiga boqamiz, o'tkazadigan bo'lsa qoliplarimizni. Xuddi shu holatda mishalkamiz yoniga keladi. Mishalkamiz yoniga kelgan qoliplar quyiladi. Yog'lanadi birinchi o'rinda qoliplar. Yog'langandan keyin mishalkamizni ishlatib, mishalkamizga rastvor tashlanadi. Xudo xolasa tayyor bo'lgan rastvorni bu qolipga quysak, undan keyingi jarayon shu tarzda bu liniyamizga Bu liniyamizga mana ustoy qolipimizni olib ko'rsatyapmiz. Olib o'tgan qoliplarimiz quyilgan darajadagi qoliplar xuddi shunaqangi bo'lib tizilib ketaveradi. Hozir ispiyanaga 2 dona qolipga quyganmiz. Qoliplarimiz xudo xolasa ish chiqishlari ham yaxshi. Xudo xolasa qolipimizga hozir 2 soatlar bo'lib qoldi quyganimizga. Nasib bo'lsa, hozir yana bir 2 soatlarda aralashga tayyor holatda bo'ladi. Aralashga tayyor holatda bo'lgandan keyin rushnoy polda, ya'niki ustini hozir videoda ko'rib o'tganingizdek ustidan chiqqan xuddi mana shu reska yordamida kesib olamiz lishnisini. Orqasini olib bo'lgandan keyin xuddi mana bunaqangi 4 vallik reskamiz tayyor keladi. 4 vallik deganda reskamiz nima tushuncha beriladi? Hop, 1 vallik reskalarda xuddi shunaqangi turba deb oladigan bo'lsak, turbadan bitta dona bo'ladi 1 vallikda. Faqatgina bir tomonga tortib beriladi. 4 vallik deganimizda xuddi shunaqangi turbadan ikkita bu yoqda, ikkita bu yoqda bo'ladi. Shuni hisobiga 4 vallik reska deyiladi. Reskalarimiz ikki tomonga tortib beriladi. Shuni hisobiga qolipni ustida qotib qo'ygan ishlarda ham bemalol aralash hisobiga xudo xolasa 4 vallik reskalarimiz ishlash jarayonlari shu. Xudo xolasa motorlarimiz bilan qimlar yo'q, reskamiz bilan qimlar yo'q. Jarayonlarni xolasa mana shu holatlarda bo'ladi mana.